agar kimnidir chiroyi uchun sevsang bu sevgi emas bu lol qolishdir agar kimnidir boyligi uchun sevsang bu ham sevgi emas bu shunchaki nafsdir agar kimnidir aql zakovati uchun sevsang bu ham sevgi emas bu shunchaki tan berishdir agar kimnidir nega nima uchun sevishingni bilmasang ana o'sha haqiqiy sevgidir Qoshlaringni unutdim bugun ko'zlaringni unutganim rost seni hech ham sog'inganim yo'q xotiralar qiynaydi xolos gar xohlasang bir sarob kabi hayotingdan o'chib ketaman hatto seni ko'rganimda ham senga boqmay kulib o'taman unutaman yomon tosh kabi dardlarimni ichga yutaman ammo armon ko'z yoshi bo'lib tushlaringga kirib turaman eslaganda bir ahmoq deysan nafratlanib so'kib qarg'aysan ammo yolg'iz qolganingda sen sog'indim deb qon qon yig'laysan so'z beraman bir sarob kabi hayotingdan butkul ketaman meni qanchalik sevasan deb so'raysan anor kabi deyman. tashqaridan bir men ko'rinaman ichimdan esa minglarcha sen to'kilasan biz hech kimdan voz kechmadik shunchaki tomosha qilyapmiz o'zingiz xohlagan hayot qanday ekan agar hayoting davomida istaganing uchun kurasha olmasang yo'qotganing uchun yig'lama meni sendan so'rashsa sevilmasdan sevdi sevdide shu qadar sevardi ki, sevgisiga javob qaytara olmadim de yuragini olib qayergadir qo'ydim u topa olmayapti de ichida bir olov yoqdim hali ham yonyapti de bormadim so'ramadim sham kabi erib tamom bo'ldi de o'zi bitta dunyosi bor edi uni ham men zulmat qildim de o'sha zulmat dunyoning qorong'u ko'chalarida meni tentirab izlab yuribdi de meni izlab topa olmasligini biladi lekin baribir izlayveradi de u meni hali ham sevadi de ba'zi insonlarga sir aytgandan ko'ra gazetaga olborgan yaxshiroq har holda kamroq inson xabar topadi uyingni isitadigan pechkang yu, qalbingni isitadigan insoning bo'lmasa mana bu haqiqiy qishdir shishani qo'lingga olginda uni yerga tashla sindimi endi kechirim so'rab ko'rchi u butun bo'lib qolarmikan sizni tushunishni istagan insonga so'zlarni qanchalik betartib gapirsangiz ham baribir tushunib oladi ammo sizni tushunishni istamagan insonga so'zlarni qanchalik tartib bilan terib gapirsangiz ham baribir tushunmaydi chunki u tushunishni istamaydi balki yaxshimisan deb so'rashingiz uchun yomondirman o'zimni osmon qadar baxtli ko'rsatib u yo'q joyda hech qachon bir vaqtlar birga baxtli bo'lgan insoningni yomon dema tan ol axir o'shanda baxtli eding-ku. yakam alevlar. gap sevishda emas sevishni hamma ham eplay oladi muhimi go'zal seva bilishda ko'ngilni sindirmay o'ksitmay bezdirmay istirobga qo'ymang seva olishdi işte. <müzik> mehr niqobini kiymang u qalbda bo'lmasa bari befoyda yozganlarimni qo'y yozib yozib yubora olmay o'chirganlarimni bir ko'rsayin avayla meni sen o'ylaganchalik kuchli va matonatli emasman bilsaying sen o'sha xor qilgan sevgiga qanchasi zor ekanligini nafratlangan insonim bilan yaxshi munosabatda bo'lishimni siz madaniyat desangiz men buni soxtakorlik deyman mana shuning uchun ham bir birimizni tushuna olmaymiz hayotda bitta narsa uchun afsus qilishimiz mumkin u ham bo'lsa o'sha bir vaqtlar tavakkal qila olmaganimiz uchun tabiat ayolga shunday der ekan Uddasdan chiqsang chiroyli bo'l xohlasang oqila bo'l ammo irodali bo'lishing shart yelkamga yuk tashladi osmon bu azoblar qo'ygaymi omon tushun seni sog'indim yomon seni bugun ko'rmasam bo'lmas balki quyosh kular ertaga ochiladi gullar ertaga nima bo'lsa bo'lar ertaga seni bugun